Endi uy sharoitida ham sochinglarni yaltiratib tekislab keratin effektini beruvchi maska borligini bilarmidinglar? Bilmasanglar bu maskani saqlanch qilib menga podpiska bo'linglar. Qani ketdik. Bizga kerak bo'ladi 2 qoshiq zig'ir urug'i, 2 stakan suv solib 15 minutga qaynatishga qo'yamiz. Maskamiz qaynab chiqqach, sovgach, jele holatiga kelgandan keyin maskamiz sochlarimizga surib 25 minutga qoldiramiz. Vaqtdan unumli foydalangan holatda o'g'limni dog' bo'lib qolgan futbolkasini o'sha hamma maqtab tashlayotgan Bion kislorodniy atbeluvchilar bilan men ham dog'ini ketkazib ko'rmoqchi bo'ldim. 1 qoshiq parashokka qaynab shaqqillab turgan suv solib 10 minutga qoldirdim. 10 minutdan keyin chayib tashladim. Qaranglar, maqtashganday bor ekanda futbolkamni dog'larni bittada ketkazib beribdi. Bu chuda sredstva Bion kislorodniy atbeluvchilarni o'zim marketdan bemalol zakaz qilishinglar mumkin. Vaqti bo'lib sochlarimni ham yuvib quritib oldim. Zig'ir urug'idan qilingan maska nafaqat sochinglarni yaltiratib tekislab beradi, balki zig'ir urug'ining tarkibida omega 3 borligi uchun ham sochinglarni mustahkamlab, sochinglarni qalin va uzun qilib beradi. Maska foydali bo'lgan bo'lsa, o'ng tarafdagi serdichkani bosib qo'ysanglar xursand bo'lardim.